Az obunacılar kendisine soru gelip olsa bana sılayı kendisine nahlarını kıskaça ayıtıp otamız. Hop, hazırda Şah Teknik Savdo Merkezimiz yani Şahrixonda. Birinci kondisionerimiz Premier agan. Narxlari 6860 ming so'm. Mana. Ko'rinishi shu holatda. Hop, pastdagi zinani ham ko'rsatib o'tsak, Artel kondisioneri 4690 ming so'm. Mana. Endi keyingisi ham Artel kondisioneri Everest degan ekan. 4900 ming so'm. Hop, yuqoriroqqa chiqamiz va bunisi bu ham Artel firmasiniki 09 Grand nomi bilan 4900 ming so'm mana ko'rganingizdek tablolari bilan. Navbatdagisi bu konditsionerimiz Artel 12 Marvarat nomli ekan 4690 ming so'm. Endi bu ham Artel firmasiniki. Hop, Artel 09 Everest 4460 ming so'm. Tepadagisi Avalon firmasiniki. Hop, bularni narxi 8 million 70 ming so'm. Ko'rib turganingizdek, shu konditsionerlarimiz bor. Bemalol qo'ng'iroq qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Albatta, bu yerda naqd pulga hamda 12 oy muddatga bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.